inson qachon kam uxlaydi? Savolimizga to'g'ri javob bering va boshqacha reklama markazi tomonidan sovg'aga ega bo'ling. Marmar bilan miramir nima farqi bor? Marmar bilan miramir. Ha. Marmar, bo'yinga toqadigan narsami u? U narsa sizda bor. Lekin sizdan ko'ra boshqalar ko'proq ishlatadi, nima? Nima drama dedi. O'sha nima drama? Yaqinda. Variant bormi sizda? Yo'q, hozir. Sandachi. Kraska bilan bo'yog'i nima farqi bor? Kraska bilan bo'yoq ikkitasi ham rang bir xil. Hop, farqichi? Farqi nimaga ishlatilishligi boshqa. Xo'sh. Yo devorlarga yopishtiradigan, ya'ni stolning ustiga qiladigan, Miramirchi. Miramir, o'sha stolning Hop, ustiga. marmarchi. O, kraska ruscha, bo'yoq o'zbekcha. To'g'ri topdilar. Bular bo'larkan-ku mana. Boshqacha reklama markazi tomonidan kichkina sovg'amizga taqdim etiladi. Katta rahmat ishtirok uchun. Lustra bilan qandili nima farqi bor? Farqi yo'q. Farqi bor buni. Bekorga bermayman bu savolni. Xo'p, qarang, lustra, Ha. qarang, osilib turadigan haligi naqasini aytyapsiz-da. Hop, lustra. Xo'p, Qandilchi? qandil endi manaqa ayvonga, manaqa tashqariga qo'yiladiganini aytyapsiz-da. Qandil shu aka. Sovg'ani ularga beramiz shekilli. Aslida chetdan turib savol javobini topgan mana bu onam bo'ladilar. Katta rahmat ona ishtirok uchun. Chetdan turib ishtirok etgan bo'lsangiz ham, lekin to'g'ri topdingiz. Mana qabristonga qo'yiladigan mashina. Savollarning javobini bilganlar kommentariyaga yozib ketamiz. Albatta videoga like bosib, obuna bo'lishni unutmang.